Assalamu alaikum dostlar. Money Club kanalıga hoş gelibsiz. Hoş akala. Bugünkü roligimizde sizler bilan birgalikda Tron Peak saytidan navbatdagi ishlagan pulimizni chiqarib olib ko'ramiz dostlar. Bu sayt kanaka sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman dostlar. Bu saytda biz sarmoyasiz Tron kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan narsa har soatda bir marta kirib, pastdagi kapchani terib Claim tugmasini bosib turishdir va bizga mana hech qanday sarmoyasiz har soatda mashincha Tron kriptovalyutasi berib boriladi do'stlar. Va keyin bu tronlarni ko'paytirish ham mumkin. Games bo'limiga kiradigan bo'lsak, bu yerda turli tuman o'yinlar mavjud. Mana shu o'yinlarni o'ynab sarmoyasiz mashin saytda yig'ilgan pullarni ko'paytirish mumkin. Fakat akala bu bo'limda yutishdan ko'ra yutkazish ko'proq. Shuning uchun iloji boricha u bo'limga kirmaslikni men tavsiya etaman do'stlar. Bo'sh paytingiz bo'lsa, sekin kiringlar-da, pastga tushib, kapchani terib, claim bosib yana chiqib ketinglar. Soat har soatda bir marta kiriladi, bo'ldi, всё do'stlar. Bu sizlarni milliarder qilmaydi. Shunday bo'lsa ham, oz bo'lsa ham foyda do'stlar. Pulni oz ko'pi bo'lmaydi, shu esalardan chiqmasin. Shunaqa. Ishlagan pullarimizni Payeer'dagi Tron kashilogimizga chiqarib olamiz. Nimaga? Chunki bu Payeer'ni o'zida uni rubl yoki dollar qilib birjasi bor o'zini. Mana shu birjasida rubl yoki dollarga sotishimiz ham mumkin bo'ladi. Kriptovalyutani. Popolnit bosamiz bu yerda va o'zimizga kerakli kashilogni ko'chirib olamiz. Keyin Tron Peak saytiga kirib, withdraw bo'limiga o'tamiz. Birinchi yo'lakka Tron kashilogimiz manzili, mana bu summani ko'chirib olib, mana bu joyga yozamiz bo'sh yo'lakka do'stlar. 133 tron. Kapchani teramiz va withdraw tugmasini bosamiz do'stlar. Xo'p. Hozirgi kunda 1 tron narxi 805 so'mga teng bo'ladi. So'mda hisoblaydigan bo'lsak. A rublda esa 5 rublga teng bo'ladi. Hozir hisobimizdagi общий tronimiz 731 rublga teng bo'lar ekan do'stlar. Bu salkam 10 dollar degani akala. Mana 9 dollar 40 sent bo'lar ekan. Ashnaqa. Endi xudo xolasa albatta pul tushib kelishi bilan buni screenshotda Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda ham bir-biridan ajoyib bo'lgan proyektlar, saytlar chiqadi do'stlar. Shu bugungi hozirgi roligimiz mana shundan iborat edi. Yuqoridagi proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doim gidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.